Assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu videoda sizlarga Islom ulamolari, Millatlar aro ittifoqining a'zosi, O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlari diniy boshqarmasining muftisi Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf ibn Muhammad Ali hazratlari haqida ma'lumot bermoqchimiz. Agar ma'lumotlarimiz sizlarga manzur bo'lsa, videoga like bosishni unutmang. Shayx hazratlari 1952-yil 15-aprelda Andijon viloyati Asaka tumanida tavallud topgan. Ilk diniy ta'limni otasidan olgan. 1970-yilda Buxorodagi Mir Arab madrasasiga o'qishga qabul qilindi. Keyinchalik Toshkent Islom institutida tahsil olib, 1975-yilda tamomladi. 1976-yilda Liviyadagi Islom universitetiga qabul qilindi va 1980-yilda tamomladi. 1980-1986-yillarda O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlari diniy boshqarmasi xalqaro aloqalar bo'limi xodimi va Toshkent Islom instituti o'qituvchisi bo'lgan. 1986-1989-yillarda Toshkent Islom instituti rektori. 1989-1993-yillarda O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlari diniy boshqarmasi raisi, Oliy Sovet deputati. 1993-2001-yillarda Liviyadagi Islom universiteti o'qituvchisi. 2001-2015-yillarda O'zbekiston musulmonlari idorasi ulamolar kengashi a'zosi. Shayx hazratlari 2015-yil 10-mart kuni yurak infarktidan vafot etdi. Shayxni kuzatish marosimi Toshkent shahrining Ko'kcha dahasi Shayx Zayniddin jami masjidida o'tkazildi. Janoza marosimiga O'zbekistonning turli viloyatlari va boshqa mamlakatlardan tashrif qilgan taxminan 250 ming kishi ishtirok etgan. Koreya Respublikasining Kajedo shahrida uning nomiga masjid qurilgan. Checheniston poytaxti Grozniyda ko'chalardan biriga uning nomi berilgan. Qozog'istonning Chimkent shahrida uning nomiga masjid qurilgan. Moskva viloyati Balashiha tumanida shayx nomi bilan ayollar va erkaklar madrasasi tashkil etilgan. Toshkent shahrining Chilonzor tumanida uning nomi bilan masjid qurilgan. Toshkentdagi Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf masjidi 2018-2019-yillarda qurib bitkazilgan masjid. O'zbekiston musulmonlari idorasi 1989-1993-yillardagi raisi muftiy Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf sharafiga nomlangan. Toshkent shahri Chilonzor tumanidagi Sugalli ota ziyoratgohi yonida Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf qurilishini boshlatgan masjid uzoq yillar qarovsiz holda qolib ketgan edi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 2018-yili fevral oyida bu yerga kelib, masjid keng va ko'rkam qilib qurish bo'yicha topshiriqlar bergan. Bir yildan ortiqroq vaqt davomida 2 gektardan ziyod maydonda ulkan majmua bunyod etildi. Avvalgi loyihadagi ayvon o'rni ham masjid binosiga qo'shilib, yanada kengaytirildi. Majmuadan shuningdek konferens zal, o'quv xonalari, tahoratxona, muzey va boshqalari joy olgan. Yo'l bo'yidagi Sugalli ota maqbarasi ta'mirlangan. Beton qoldiqlari qarab tashlanib, ko'kalamzorlashtirilgan. Ma'lumki, Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf, O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlari diniy idorasi raisi muftiy bo'lgan. Turli diniy ma'rifiy mavzularda 100dan ziyod kitoblar yozib, Islom dini mohiyatini to'g'ri yetkazish, odamlarning bilim va ma'naviyatini oshirishga katta hissa qo'shgan. Prezident bu masjid Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf nomiga munosib bo'lganini ta'kidladi. Shayx hazratlarining ilmiy merosini o'rganish, ma'rifat va odob-axloq mavzularida ko'proq kitoblar chop etish, jamiyatimizdagi ma'naviy muhitni mustahkamlash bo'yicha tavsiyalar berildi. Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusufga O'zbekiston rahbariyati tomonidan ta'ziq bo'lganmi?
Sobiq ichki ishlar vaziri general polkovnik Zokirjon Almatov mustaqillikning dastlabki yillarida yuz bergan ziddiyatli voqealar, tashviqot va terrorchilik harakatlariga shaxsan guvoh bo'lgan. U O'zbekiston ovozi nashriga bergan intervyusida o'z xotiralari bilan o'rtoqlashdi. Zokirjon Almatov suhbat davomida Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf bilan bog'liq ba'zi ma'lumotlarni oshkor qildi. Yurtdoshlarimizga ma'lumki, Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan Chilonzor tumanida barpo etilgan masjidga Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf nomi beriladigan bo'ldi. Davlatimiz rahbari ta'kidlaganidek, u kishi nafaqat yurtimizda, balki butun islom olamida tan olingan olim edi. Bir misolni aytay. Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf ham muftiy, ham sobiq ittifoq oliy kengashi deputati sifatida Sovet hukumati rahbariyatiga musulmonlarning haq-huquqlarini hurmat qilish, ular uchun zarur sharoitlar yaratish masalalari ko'tarilgan maxsus bayonnoma taqdim etgan. Aynan shu misolning o'zi ham u kishining vatanparvarligi jasoratini ko'rsatib turibdi. Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf bir umr islom dini haqiqatlarini fidoyi bo'lib targ'ib etib kelgan. Bu mavzuda ko'plab kitoblar yozgan, yuksak ma'naviyatli inson edilar. Bunday ma'rifatparvar, dili pok zot xotirasi oldida faqat haqiqatni aytish lozim albatta. Asossiz, ayniqsa yolg'on aralashgan gap-so'zlar u kishining ruhini bezovta qiladi deb o'ylayman. Yana takror aytaman, bu ulug' zot nafaqat g'oyat ma'rifatli, ayni chog'da jur'atli inson bo'lgan. 1990-yillarda O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlari diniy idorasi muftisi sifatida mintaqada musulmonlarning birdamligini saqlash, turli fitna va guruhbozliklar kelib chiqishining oldini olishda o'tkir zehn, jasorat bilan xizmat qilganlar. 1991-1993 yillarda mamlakatda og'ir vaziyat yuzaga kelgan edi. Toshkent shahrida, Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlarida muqaddas dinimizni niqob qilib olgan g'alamislar xalqimizni, ayniqsa yoshlarimizni hukumatga qarshi qo'yishga intilib, turli tartibsizliklarni tashkil qilishga urindilar. Adolatchilar, islom lashkarlari degan to'dalarni tuzishga harakatlar bo'ldi. Chalasavod, johil kimsalar to'planib olib, jinoyatchilikka qarshi kurashyapmiz degan niqob bilan odamlarni o'zlari sud qilib, jismoniy jazo qo'llash holatlarini sodir etishdi. Ana shu qiyin vaziyatlarda Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf hazratlari hududlarga shaxsan o'zlari borib, aholi bilan gaplashib, vaziyatni o'nglash, mamlakatda tinchlik osoyishtalikni o'rnatish masalasida juda katta ishlarni amalga oshirganlar. Shu insonning bevosita harakatlari bilan ko'p g'alayonlarning oldi olindi. U kishining islom olamidagi katta obro'si, mamlakatda tinchlik, osoyishtalik o'rnatishdagi beqiyos xizmatlari yuksak e'tirofga loyiqdir. O'sha davrda Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf hazratlari bilan birinchi prezidentimiz Islom Karimov o'rtasida ziddiyatlar bor, shayxga nisbatan tazyiq o'tkazilyapti degan ig'vo va bo'xtonlar tarqalgan edi. Shu yillarda ichki ishlar vaziri lavozimida ishlagan inson sifatida bir narsani aytmoqchiman. Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf hazratlariga nisbatan O'zbekiston Respublikasi rahbariyati tomonidan, huquqni muhofaza qiluvchi idoralar tomonidan hech qanday tazyiq o'tkazilmagan. Ko'pchilikka noma'lum bir voqeani aytay. 1992-yilning oxirlarida ayrim davlatlarning maxsus xizmatlaridan bizga ketma-ket tezkor xabarlar kelib tushdi. Ma'lum qilinishicha, Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf hazratlari Farg'ona vodiysining qaysidir tuman yoki shahriga borgan vaqtlarida u kishiga nisbatan terrorchi guruhlar tomonidan suiqasd uyushtirilishi rejalashtirilayotgan ekan. O'sha paytda birinchi prezidentimiz topshirig'iga binoan ana shu terroristik harakatlarning oldini olish maqsadida tezkor qidiruv ishlari amalga oshirildi. Va tabiiyki, Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf hazratlari davlat himoyasiga olindi. Ammo g'alamislar o'z o'yinlarini davom ettirdi. Ularning niyati shayxga suiqasd uyushtirib, bu jinoyatni respublika rahbariyatiga to'nkash edi.
Shu tariqa jamoatchilikni amaldagi rahbariyatga qarshi qo'yish, g'avg'o chiqarish, urush olovini yoqish edi. Terrorchilarning ayyorligini, pastkashligini qarang. Ular shayxga suiqasd uyushtirishdan oldin mamlakat rahbari bilan shayx o'rtasida nizo chiqqan degan gap tarqatishdi. Shundan so'ng shayxni o'ldirishmoqchi bo'lishdi. Agar ularning qora niyati amalga oshsa, ana, biz ogohlantirgandik, bu jinoyatni hukumat qildi deb dunyoga jar solmoqchi bo'lishgan. Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf hazratlari, men tufayli mamlakatda notinchlik bo'lmasin degan niyatda musulmon mamlakatlaridan birida vaqtincha yashab turishga qaror qildilar. O'zlarining bu fikrlarini shaxsan menga bir necha marotaba aytganlar. Shayx hazratlarining suyukli ukalari Muhammad Amin aka 1999-yilda menga akalari vatanga qaytmoqchi ekanliklarini aytdilar. Men shayx hazratlarining niyatlarini Islom Abdug'aniyevichga yetkazdim. U kishi bu xabarni mamnuniyat bilan qabul qildilar. Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf hazratlari tez orada O'zbekistonga qaytdilar va umrlarining oxirigacha ilm ma'rifat bilan shug'ullandilar. Xalqimiz barcha mu'min musulmonlar uchun u kishining vafotlari ulkan yo'qotish bo'ldi. Minglab yurtdoshlarimiz shayx bilan vidolashuvga keldi. O'zining cheksiz mehr-muhabbatini, hurmatini bildirdi. Hozirgi kunda ham shayxning kitoblari qo'lma-qo'l bo'lib o'qilmoqda. Insonlarni to'g'ri yo'lga boshlashga xizmat qilmoqda. Xalqimiz Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf hazratlari bilan to abad faxrlanadi va u kishini hech qachon yoddan chiqarmaydi. Bunga ishonchimiz komil.